Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar va gitaraning ashaddiy muxlislari. Bugun siz bilan 5-darsimizda ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandman. O'tgan darsimizda sizga uyga berilgan vazifalar esingizdan chiqmadi degan umiddaman. Uyga vazifalarimizni yana bir bor eslab takrorlab olamiz. Marhamat. Demak, uyga vazifamiz gitaradagi eng sodda oson akkordlarimiz edi. Demak, birinchi sodda eng oson akkordlarimizdan birinchisi bu mi minor akkordi edi. Eslab o'tamiz. Undan keyin mi major akkordimiz edi. Uchinchi akkordimiz La minor akkordi edi. Va 4-chi akkordimiz La major akkordi edi. Bundan tashqari ushbu akkordlarni bir-biriga birin ketinlikda orasida hech qanday uzilishlarsiz qo'l o'ng qo'limiz bilan chirtib chalishda uyga vazifa qilib bergan edim. Demak, takrorlab olamiz. O'ng qo'limizdagi chirtish mashqini asta-sekinlik bilan mana chirtib ko'rsataman. Va akkordlarimizni bir-biriga hech qanday to'xtalishsiz ulab o'tishga harakat qilishni uyga vazifa qilib, mustaqil tarzda shug'ullanishingizni aytib o'tgan edim. Berilgan vazifamiz yodingizga tushdi degan umiddaman. Demak, bugungi darsimizda biz sizlar bilan endi ozgina murakkabroq akkordlarimizni ko'zdan kechirib o'rganib chiqamiz. Marhamat. Demak, navbatdagi akkordimiz fa minor akkordimiz deb nomlanadi. Birinchi ladimizda demak, birinchi barmog'imizni butunlay qisib, ya'ni bosamiz. Birinchi barmog'imiz bilan bosib, deyarli barcha simlarni barmog'imiz bilan bosib, ushbu holatni bari deb nomlanadi. Ko'rib turganingizdek. Endi birinchi barmog'imiz bilan birinchi ladimiz butunlay bosilyapti. Va 3-chi barmog'imiz 3-lad 5-chi simni bosyapti. Demak, 1-chi simimiz ochiq sim va 3-chi barmog'imiz 3-lad 5-chi simni bosyapti. Va kichkina barmog'imiz aynan shu 5-chi barmog'imiz ostida joylashgan 4-chi sim 3-chi ladni bosyapmiz. Fa minor akkordimiz. Takrorlayman, demak, bu bizda fa minor akkordimiz. 1-chi barmog'imizga qo'shimcha yordamchi sifatida 2-chi barmog'imiz bilan uning ustiga qo'yib, imkon qadar sal qattiqroq bosishga harakat qilamiz. Bosim berishga sababiki notalarimiz toza
jarangli bo'lib sado chiqarishi uchun. Darsimiz borgan sari asta-sekinlik bilan murakkablashib bormoqda. Ko'rib turganingizdek, berilayotgan vazifalarni o'z vaqtida shug'ullanishingizni so'rab qolaman va darsimizni o'tkazib yubormasdan kuzatib boring, chunki har bitta darsimiz bir-biriga chambarchas bog'liqdir. Ko'rib turganingizdek, ozgina tushuncha berib o'taman. Ushbu bari holatida imkon qadar o'zingiz bosimni me'yoriy nuqtasini topib olishingiz lozim. Agar ushbu kerakli darajada bosmasangiz barini, simlarimiz jarangsiz bo'lib qoladi, notalarimiz butun jaranglamaydi, ya'ni mana bunaqa holatlar kuzatiladi. Eshityapsiz azizlar, notalarimiz toza jaranglamayapti. Qachonki siz birinchi barmog'ingizda barini ushlaganingizda kerakli darajadagi bosimni, ya'ni simlarni bosayotganda kerakli bosimni bersangizgina ana o'shanda toza ovoz jaranglaydi, notalarimiz toza jaranglaydi. Ko'ryapsiz, barida mana men bosib hozir kerakli nuqtani, ya'ni kerakli me'yoridagi bosimni beryapman. Go'yoki ochiq simni o'zida ijro qilayotganimizdek. Xuddi shu holat bizda, ya'ni barida ham xuddi shunday sado berishi kerak. Yana bitta nozik tomonini aytib o'taman. Agar siz ijro qilayotganingizda, o'rganish jarayonida baringizda qandaydir muammo bo'ladigan bo'lsa yoki notalaringiz toza jaranglamayotgan bo'lsa, demak bilingki, sizda birinchi barmog'ingizda ozgina muammoga duch kelyapsiz va siz kerakli bosimni bera olmayapsiz. Albatta, bu ilk bor siz gitarani o'rganayotganingizda, aynan ushbu bari holati bilan to'qnash kelganingizda bu sizda kuzatilishi tabiiy holat. Chunki ushbu holatga qo'lingiz moslashguncha ozgina vaqt kerak bo'ladi. Qo'lingiz to mashqlar jarayonida o'zi asta-sekinlik bilan moslashib ketadi. Bundan hech ham tushkunlikka tushish kerak emas. Ko'rib turganingizdek, bari holatimiz, notalarimiz, tovushlarimiz toza jaranglayapti. Aytib o'tishim joizki, gitaradagi eng qiyin holatlardan bittasi bu mana shu bari joylashuvini amalda chiqarib olish. Eng qiynaydigan, gitarada qiyinchilik tug'diradigan holatlardan bittasi shu. Chunki bari ishlatiladigan akkordlarimiz gitarada murakkab akkord ekanligini bildiradi. Shuning uchun eng qiyinchilik tug'diradigan holatimiz ushbu bari hisoblanadi. Shuning uchun e'tibor berasiz, barini chiqarib olsangiz bas. Ozgina mehnat talab qiladi. Qolgan akkordlarimizni hozir ko'rsatib o'taman. Darslarimiz bir-biriga chambarchas bog'liq bo'lgani uchun barcha akkordlarimiz baridan tashkil topgan bo'ladi. E'tibor beramiz. 3-chi barmog'imiz, 3-chi ladimiz, 1 2 3, 3-chi ladimiz 5-chi simga joylashadi. Ko'rib turganingizdek, 2-chi barmog'imiz bilan 1-chi barmog'imizga qo'shimcha yordam sifatida bosim beryapman. Va oxirgi kichkina barmog'imiz 3-ladimiz 4-chi simga joylashyapti. Tovushlarni toza jaranglashiga ahamiyat bering. Bu juda ham muhim. Ko'rib turganingizdek, chirtib
chalmoqdaman. O'ng qo'limiz bilan tirnoqlar yordamida va barmoqlarimizning yostiqcha qismi bilan birgalikda o'tgan darsdagi akordlarimiz singari bu akordimizda ham uyda mashq qilasiz mustaqil chirtib chalishni. Demak, endi akordlarni bir-biriga bog'lab chalib ko'ramiz. Mi minor. Fa minor akordimiz. Eslatib o'taman, fa minor. Minor tushunchasi adashmasam esingizda bo'lsa kerak. G'amginlik, sokinlikni bildiradi, xarakterini. G'amginlik va sokinlik kayfiyatini bildirib turadi. Xuddi shu holatda e'tibor berib turing, hurmatli o'quvchilar. Demak, ikkinchi barmog'imizni ana endi ozgina qiyinroq bo'ladi, sababiki endi birinchi bari ushlab turgan barmog'imiz o'zi mustaqil qolishiga to'g'ri keladi, sababiki biz ikkinchi barmog'imiz bilan demak, ikkinchi lat uchinchi sim bosilmoqda. Ya'ni 1 2 mana ko'rib turganingizdek, birinchi barmog'imiz barini ushlayotgan bo'lsa, ikkinchi barmog'imiz ko'rib turganingizdek mana ikkinchi lat uchinchi simni bosmoqda. Va boyagi ikkita barmog'imiz o'zining holatida qoladi. Demak, diqqat bilan eshitamiz, e'tibor beramiz. Fa major akordimiz. Diqqat qiling, bundan oldingi akordimiz fa minor akordi edi. Endi fa majorni chalaman. Agar siz mustaqil uyda o'zingiz mashq qiladigan bo'lsangiz, fa minor akordimiz yoki bari bilan bog'liq bo'lgan akordlarni ustida ishlasangiz, albatta chap qo'lingizda ozroq og'riq paydo bo'ladi, toliqish paydo bo'ladi. O'sha zahotiyoq ozroq dam olib, yana mashg'ulotni davom ettirishingiz mumkin. Undan hech qanaqa tushkunlikka tushish kerak emas. Bu tabiiy holat, chunki barelarni ushlaganimizda qo'limizda ozgina kuch kerak bo'ladi, bosim kerak bo'ladi. Shu sababdan mashq jarayonida qo'limiz tez toliqib qolishi kuzatiladi. Shuning uchun qo'lingiz toliqqanda dam olib va keyin yana mashqni davom ettirsangiz bo'laveradi. Fa minor, fa major. Fa minor, fa major. Akordlarni yana bir-biriga bog'lab ko'rsataman. Endi asta-sekinlik bilan ko'rsataman. Sekinroq chalaman, e'tibor beramiz. Imkon qadar akordlarni o'rtasida hech qanday uzilishsiz, musiqa tilida aytganda pauzasiz, birin-ketinlikda o'ng qo'limizni chap qo'limiz bilan hamkorlikda baravar ishlashiga e'tibor berib, ijro qilishga harakat qiling. Ko'rib turganingizdek, tovushlarimiz
toza jaranglayapti. Hech qanday to'siqlarga uchramasdan. Agar sizda notalar ochiq ovozda jarangdor bo'lib jaranglamayaptimi? Demak, sizda chap qo'lingizda, ya'ni barmoqlarda muammo bo'lyapti. Simlarni bosishda kerakli darajada bosim yetmayapti. Bosim yetmasligining sababi qo'lingiz toliqqan, ozgina dam olishingiz kerak. Dam olib, so'ngra yana mashg'ulotni davom ettirishingiz kerak bo'ladi. Akkordlarni imkon qadar toza ijro qilishga harakat qiling. Chap qo'lingizdagi barmoqlaringizdagi notalar joylashuviga ahamiyat bering va barmoqlaringizning ostki qismi, barmoqlaringizning ostki qismi bosayotgan notangizning ostidagi simga tegib xalaqit qilishiga yaxshilab e'tibor bering. Xalaqit qilmasligi kerak. Agar bordi-yu barmog'ingiz boshqa simga xalaqit beradigan bo'lsa, notalar ko'rayotganingizdek mana. Jaranglab chiqishiga to'sqinlik qiladi. Ana endi darsimiz borgan sari murakkablashib bormoqda. Sizlar bilan qo'limizda chirtib chalgan bo'lsak, ana endi o'ng qo'limizda usul bilan, ya'ni bo'y qilib, shtrix bilan chalishni o'rgataman o'ng qo'limizda. Diqqat bilan e'tibor berasiz. Asta-sekinlik bilan imkon qadar sizga tushuntirishga harakat qilaman. Demak, pastga barmog'imizning tirnoq qismi bilan ko'rib turganingizdek, tirnoq ustki qismi bilan pastga chirtayapmiz. Barcha simlarga tegib o'tmoqda. Ya'ni pastga, yuqoriga. Pastga, yuqoriga e'tibor beramiz. Pastga, yuqoriga. Endi 3-chi harakatimiz simlarimizni jarangini, ya'ni simlarimizni holatini bo'g'ish bo'ladi. Qo'limiz bilan tirnoqlar yordamida chirsillagan sado chiqadi mana. Ko'rib turganingizdek, pastga yuqoriga bo'g'yapmiz. Asta-sekinlik bilan ko'rsataman, diqqat qiling. Pastga yuqoriga bo'g'dik. Chap qo'limizga ham e'tibor beramiz. Notaning tozaligi, davomiyligini nazorat qilib turasiz chap qo'lingizda. Demak, mi minor akkordimiz eng soddaroq akkordimiz, oson akkordimiz bo'lgani uchun aynan mi minor akkordini bosib turibman va o'ng qo'limizda pastga, yuqoriga va 3-chi harakatimiz bo'g'ish bo'lyapti gitara simlarini. Demak, e'tibor qiling. Albatta qattiq urmaysiz. Kerakli darajada o'zidan mayin bir bo'g'ilgan sado chiqadi. Tirnoqlar va simlarni bir-biriga tegib o'sha jaranglash bo'g'iladi. E'tibor bering. Albatta bu mashqni asta-sekinlik bilan uyda o'zingiz mashq qilib chiqarib olasiz. Ya'ni mana shu holatda. Demak, ushbu o'ng qo'limizdagi bo'yimizni davomi bor.
Demek 3 harakat bilen hazır biz. 3. harakatımız ve 4. harakatımızı korsatamam. 1, 2, 3, 4, yukarıya. Pastga, yukarıya. Yukarıya. Pastga, yukarıya. Bo'g'i yapmiz, ya'ni sadoni bo'g'i yapmiz va yuqoriga shtriximiz. Demak, usulimizni ischilligi buzilmasligini nazoratga olamiz va bir tekisda shtriximizni bir-biriga bog'lab olamiz. Ya'ni 4 ta harakat bo'ldi bizda hozir. Bu holatimizni, mashqimizni ozgina tezlikni ko'paytiramiz. Demak, keyingi bosqichga o'tamiz. Demek e'tibor beramiz. Demek pastga yuqoriga, yuqoriga ve yana pastga yuqoriga bo'g'yapmiz ve yana yuqoriga. Yani ushbu holatni uzmasdan 2 marotaba takrorlayapmiz. Pastga yuqoriga simlarimiz bog'layapti. Yuqoriga 4-chi harakatimiz. Ushbu holatni 2 marotaba takrorlayapmiz. Birin ketinlikda. E'tibor beramiz. Endi ushbu mashqimizni tempini ozgina ko'tarib boramiz. Aynan sizga tempini ko'tarib chalib berganimning sababi ushbu mashqni sekin holatida ko'rsatsam bu sizga tushunarsiz va notanish holat bo'lishi mumkin edi. Ushbu bo'yimizni, ushbu qo'l mashqimizni, usulimizni juda ko'p ashulalarda, musiqalarda eshitgansiz yoki akalaringiz, qolaversa do'stlaringiz, gitara chalishni biladigan do'stlaringiz ushbu mashqlardan, ushbu usullardan juda ko'p foydalanadi. Aynan bu mashhur usullardan. Shuning uchun sizga asta-sekinlik bilan chaldim o'rganishingiz uchun. Agar tez chalib qo'yganimda ushbu holatni siz uchun tushunarsiz bo'lib qolar edi. E'tibor bering. Uyga vazifamiz o'ng qo'limizda yangi bugun o'rgangan usulimiz bo'yimizni bitta takrorlab ko'rsatib beraman. Ushbu mashqni siz uyda o'zingiz mustaqil ravishda shug'ullanib borasiz. Demak, chap qo'limizda mi minor akordi va o'ng qo'limizda bugun yangi o'rgangan usulimiz pastga yuqoriga simlar bo'g'ilmoqda va yuqoriga va ushbu holatni ketma-ketlikda 2 marotaba bir-biriga orasi uzilmagan holda takrorlaysiz va past tempda, ya'ni asta-sekinlik bilan chalasiz toki qo'llaringiz moslashib
o'zida qulaylik tug'dirmagancha. Pastga yuqoriga simlar bog'ilmoqda va yana shtriximiz yuqoriga. Hurmatli o'quvchilar, hurmatli teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.